Xilvatda yig'ilib 3-4 ta nodon arab payg'ambarin maqtashar obdan. O'zgani yig'ishtir, o'zliging o'rgan, o'z payg'ambarlaring aqlidir ravon. Aqli ayoling o'tgach u nomahram emish, qabrga qo'yishga haqqing yo'q deysan, arab payg'ambari shunday deganmish. O'zingga ma'qulmi ushbu safsatang? Degan bo'lsa bordir arab noibing, senga o'xshab mazlum o'tmishga botgan mening payg'ambarim alayhissalom ayoli mehridan halovat topgan. Odam shaklidagi odam bo'lsang gar, ayolim qabriga kirishing shartdir, bag'ringga bir bosib halovat tilab rozi bo'l azizam deyishing qarz bu bil. Aqli quyosh kabi yurtni yoritgan o'z eling, o'z xalqing sultoningni sev. O'z payg'ambarlaring hech kimdan kammas, o'zganing kavushin artishing shartmas. Qovun tushirasan tinmasdan abror, arab payg'ambari deysan erta kech, sendan iltimosim ularni qo'y tinch, o'zligingni sevish bu buyuk sevinch. So'zimdan diling ham og'rimasin hech, hali umring bahor demam bo'lgan kech, payg'ambarman degan nodonlardan kech, payg'ambar bu odam Alloh bo'lmas hech. Payg'ambaring otang Makkang uyingdir, bobolaring olim sattabozmas, o'zligingni o'rgan, o'zliging o'zgadan arabdan kammas. O'zligingni o'rgan, o'zliging o'zgadan birovdan kammas.